Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Show biznes olamida yana bir tortishuv. Kecha taniqli xonandamiz Sardor Mamadaliyev o'z Instagram sahifasiga Yusufxon Nurmatov ishtirok etgan videolavhani joyladi. Unda Yusufxon Nurmatov shunday so'zlarni keltirgan. Etishni biladigan bolaga Sardor Mamadaliyevning kumiri bo'lish bu uyat. Degan iboralarni ishlatgan. Bundan so'ng Sardor Mamadaliyevning Instagram sahifasi turli xil izohlar bilan to'lib ketdi. Sardor Mamadaliyev esa bu holatga quyidagicha izoh yozib qoldirdi. Men haqimda fikr bildirgan bolacha ustoz san'atkorimiz Musaxon Nurmatovning farzandi. Musaxon aka bilan ishlab ijod qilib yurganimizda bu bola pampers kiyib yurardi. Mana bugun katta bola bo'lib o'z fikrini bildiryapti. Menimcha, ustozimiz ijod bilan bo'lib farzand tarbiyasiga vaqt ajratmaganlar shekilli. Mayli, Alloh rozi bo'lsin shu fikrlar uchun ham. Men bu ukaxonimga faqat omad tilayman. O bu tinib tinchimagan odamlar ey, deb yozib qoldirdi Sardor Mamadaliyev Instagram sahifasida. Qisqa muddat ichida Sardor Mamadaliyevning ushbu videolavhasini 78 mingdan ortiq inson kuzatgan va juda ko'plab izohlar qoldirishgan. Izohchilarning 99% Sardor Mamadaliyevni qo'llashmoqda. Keyinchalik esa Instagram sahifasiga Yusufxon Nurmatov ham videolavha joyladi. Unda Yusufxon Nurmatov Sardor Mamadaliyev bilan bog'lanishga bir necha marotaba uringanini aytib o'tgan. Shuningdek, ushbu gaplar Cover Kids loyihasidan olingan bo'lib, bu shunchaki bir bolaga berilgan fikrligi, buni juda katta ma'nolarga yo'yish kerak emasligini aytib o'tgan. Nima bo'lgan taqdirda ham ikki san'atkor bir-biri bilan yaxshi kelishib ketadi degan umiddaman. Kanalimizni kuzating va Yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.